Toza uy, xotirjam ko'ngil. 6 iyuldan 26 iyulgacha Faberlic kompaniyasiga a'zo bo'ladigan yangi maslahatchilar uchun maxsus sovg'a tayyor. Birinchi qadam sovg'asi: Soyon seriyasidan foydali to'plam. Kir yuvish uchun vosita, idish yuvish uchun gel konsentrat, tozalovchi mus pasta. Soyon koreys an'analari asosida yaratilgan uy tozalash vositalari kundalik yumushlarni tez, oson va samarali bajarishga yordam beradi. Tozalik, qulaylik va tejamkorlik barchasi bitta to'plamda. Sovg'ani olish sharti: 20 foizli chegirma bilan 375 ming so'mlik buyurtma qiling. Keyingi davrda 275 minglik mahsulotlaringiz bilan birga sovg'ani oling. Faberlic bilan nafaqat go'zallik, balki uyingizdagi tozalik ham mukammal bo'lsin.